Assalomu alaykum qadrli do'stlar. O'tgan safargi videomizda isoni qanday tayyorlash haqida chiroyligina bitta video tayyorlagandik. O'sha videodan keyin ko'plab yurtdoshlarimizdan ko'plab qo'ng'iroqlar bo'lyapti, savol-javoblar bo'lyapti. O'sha savol-javoblarga javob tariqasida yana mana shu videoni chiqaryapmiz. Bu iso to'g'risida bo'lyapti. Isoni 1 litrini qanday topish kerak, qanday o'lchab olish kerak? O'sha haqida bugungi videomiz shu haqida ma'lumotlar olasiz. Do'stlar, mana shu bankamiz ikki xil hajmda mana. 1 litr isoni 1 litr desak mana uni. Bu ham boshqa gram boshqacha, bu ham gram boshqacha bo'ladi. O'shaning uchun 1 litr isoni qanday topamiz? 1 litr isoni topish uchun 1 litrli bankani qo'yamiz. Mana 435 gram chiqyapti bankamiz. Buni tarani chiqarib yuboramiz. Nullashtirib oldik mana. Nol qildik. Endi bunga 1 kilo suv qo'yamiz mana. Oddiy suv. 1 kilo bo'lguncha qo'yamiz. Mana shu narsaga e'tibor berib turinglar. Bir kilo bo'ldi mana bu bankamizda. Mana shu 1 kilo suv 1 litrlik iso bo'ladi. Mana shu yerdan bo'ldi mana. Juda mana shu yerdan to'ldi mana. Bankamizda. Endi bu suvni to'kib hozir menda iso tayyorlaganim yo'q. O'tgan jarayonda tayyorlab sif olgandim. Hamma mevalarga. Mana shu 1 litr suv, 1 kilo suv, 1 litr iso bo'ladi mana. Mana shu chiziqdan bo'ldi 1 kilo suv. Endi buni to'kib yuboramizda o'rniga tayyorlagan isoni qo'yasiz. O'zingiz tayyorlagan isoni qo'yasiz mana shu yerdan. Mana shu yerdan quyganingizdan keyin 1 litr iso bo'ladi bu. Uni taroziga qo'yasiz. Tarani yana nullashtirib olasiz. Tarani nol qilganingizdan keyin bo'sh tarani taroziga qo'yasizda isoni qo'yasiz. Quyganingizdan keyin sizda jadvalga qaraymiz. Sizda har xil kilolar bo'lishi mumkin. Mana jadvalimiz. 1 kilo 90 gram bo'lishi mumkin, 1 kilo 170 bo'lishi mumkin. Bu quvvatini o'lchovchi. Mana bo'mi darajasi bo'yicha quvvati deb yozib qo'yilgan mana. 13%, 14%. Ana shu bo'mi jadvali bo'yicha isoni quvvatini bilish bo'ladi mana shu. Sizdagi chiqqan isoyingiz masalan 1 kilo 90 gram bo'ladigan bo'lsa 13% bo'ladi. 1 kilo 175 chiqadigan bo'lsa 14%. Shunga o'xshab mana shu kilosi qanchasi mana shu jadvalga mana ona suyuqlikni solishtirma og'irligi deyapti. Mana shu og'irligi isoni. Og'irligi bo'ladi. Endi sizda topildi, demak 1 kilo 175 gram. Sizni tayyorlagan isoyingiz 14% bo'ldi. Endi hozirgi kunda ko'taylar hali uyg'onmasdan oldin 5% urishimiz kerak bo'ladi. Demak biz bu jadval yana takrorlab o'tib, bu jadval 100 litrdan olingan jadval. Buni 10 litrga qilishimiz uchun 10 ga bo'lib olamiz. 10 ga bo'lganimizda demak 10 litrga quyadigan miqdorni o'lchab olamiz. Demak bizda 14% chiqqan bo'lsa 100 litrga 33 litr iso qo'yiladi. 10 litrga bo'ladigan bo'lsa 3 litr 300 gram iso qo'yiladi. Shunda demak suvni quyadigan bo'lsak 10 litr suvimiz 10 litr quyilmaydi. Shunda 6 litr 700 gram suv quyiladi. 6 litr 700 gram suv quyiladi. Undan keyin 3 litr 300 gram iso quyiladi. Shunda jami 10 litr suv bo'ladi. Jami tayyorlagan isoni 10 litrlik suv deb hisoblaymiz. Endi hozirgi kunda 5% sepiladigan bo'lsa, vegetatsiya davrida, demak, o'suv davrida deylik, osonroq tushunish uchun, o'suv davrida 0,5% sepiladi. Boyaga 3 litr 300 gram quyganimiz 10 litrga, o'sha o'suv davrida
300 gram quyiladi. 300 gram iso quyilar ekan. O'suv davrida bu. 0,75% qilishimiz ham mumkin. 1% qilishimiz ham mumkin. Mevalarga oladigan bo'lsak 0,75% qilsak ham bo'ladi. Mevali daraxtlarga. O'sha vegetatsiya davrida, o'suv davrida. Mana shu narsani ko'pchilik mendan so'radi, mana shu videoni tayyorlashim uchun, mana shu videoni sizlar tushunishlaringiz uchun shu videoni chiqardik mana. Qisqacha videoyimiz shu. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar.